Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Huo brend matolari ish faoliyatini boshladi, xohlasa. Ana xibilarimiz sotuv boshlanib ketdi. Shoshilib kela olinglar. Xudo xohlasa, narxlari 25 ming so'mdan tozasini beryapmiz. Undan tashqari расцветка larni so'ragan opa singillarimizga расцветка lari juda ko'p, xudo xohlasa. Ro'mol sharf so'raganlarga ham ro'mol sharflar assortimentlarimiz juda ko'p. Корейский puma xitlar, xudo xohlasa, tugagan расцветка lari keldi. Xo'p, ba'da pumba hid toshli so'ragan opa singillarimizga mana eshik ochdilar, berilyapti, xohlasa. Eshik ochdi, yana organza kelinchagimizga ro'moli bilan, xudo xohlagan mana натуралка lar, ro'mol sharflari bilan moslab chiroyli qilib qo'yibdi. Hojona yaxshi ko'ylak kiysin, xudo xohlasa. Sog' bo'ling, turib turaveradi, bemalol ishdan bitkazib kelaveringlar. Mana, xudo xohlasa, armiyadan zo'rdan ishyapti, xudo xohlasa. Sizlar ham shoshilinglar. Va brend matolar sizlar uchun xizmatda. Hammadan.